Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulilloh. Savol beribdilar. Biz Shom diyorida yashaymiz. Bu yerda samolyotlar bomba tashlaydi. Samolyot uchgan paytda Allohni zikr qilamiz, lekin baribir qo'rqamiz, yuraklar shuv etadi. Bu samolyotlarning bombasidan qo'rqishlik shirk emasmi deb so'rabdilar. Avvalambor qo'rqishlik bu ibodat turlaridan biri. Alloh taolo fala takhafuhum va khafuni in kuntum mu'minin. Mo'min bo'lsanglar, ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar deb aytgan. Lekin qo'rquvni bir necha ko'rinishi bor. Birinchisi bu tabiiy qo'rquv. Bir inson boshqa narsani fe'lidan yoki bir yomonligidan yoki zararidan qo'rqishlik bu ibodat o'rni emas va bu shirk hukmiga kirmaydi. Masalan, hayvonning tashlanishidan qo'rqishlik, o'tni yoqib yuborishligidan qo'rqishlik, suvni bosib ketishligidan, yer qimirlashdi yoki bo'lmasam bir narsani portlashidan qo'rqishlik, bu qo'rquvlar tabiiy qo'rquv va bu shirk hukmiga kirmaydi. Alloh taolo Musa alayhisalomni Fir'avndan qochayotgan paytda fa kharaja xoifan mutaraqqab. Bu nima? Atrofiga qaragan holatda, qo'rqqan holatda chiqdi degan Musa alayhisalomning sifatini aytadi. Ya'ni Musa alayhisalom mana shu dushmanlari ushlab olishligidan qo'rqqan holatda chiqdi va bu dushmanini ushlab olishligidan qo'rqishligi bu shirk bo'lgan emas. Biron kishi payg'ambarlar shirk qilgan deb aytmagan. Shuning uchun mana bu samolyotlardan qo'rqishlik va bularda bombalardan qo'rqishlik bu shirk amali emas. Balki shirk amali bir narsani yomonligi bo'lsa ham bo'lmasa ham shu narsadan qo'rqadigan bo'lsa yoki bo'lmasam bir narsadan qo'rqqanligidan Allohning buyruqlarini tashlab yuboradigan yoki Allohni harom qilgan narsalarni qilib yuboradigan darajada qo'rqadigan bo'lsa, mana shunda shirk bo'ladi. Va buni ham katta shirki bor, kichkina shirki bor, bu alohida dars. Qaytaraman, inson bir narsadan qo'rqqanligidan shariatda qaytaruvlarni qiladigan bo'lsa, ya'ni masalan bir ishxonasidagi o'zini mudirini namoz o'qima deganligidan, ishidan haydab yuborishligidan qo'rqqanligidan namozini o'qimay qo'ysa, mana bu shirk bo'ladi. Yoki bo'lmasam qo'rqqanligidan mana bu ba'zi bir ishlarni qilasan deb buyurilsa qo'rqqanligidan harom ishlarni qilib qo'yadigan bo'lsa, mana bu shirk bo'ladi. Ammo bu samolyotning bombasidan qo'rqishlik bu tabiiy qo'rquv, har bir inson qo'rqadi, balki jihodda har bir mujohid jang maydonida ham boshqa joyda ham ba'zi bir o'qdan qo'rqib ketishligi yoki portlashuvdan qo'rqib ketishligi bu insonni bir shirk qilib qo'ydi, iymoni zaiflashib ketdi degani emas. Balki bu har bir insonni mana bu narsadan qo'rqishlik sifati bo'ladi. Lekin bu qo'rquvi jihodni qilishlikdan ham, jangga kirishlikdan ham, ribotdan ham yoki boshqa amallardan ham to'smaydi. Natijada bu qo'rquvi hech narsaga ta'sir qilmaydi. Balki bu qo'rquv insonning tabiatidagi oddiy narsa. Har bir inson nimadandir qo'rqadi, lekin bu qo'rquvi Allohning ibodatidan to'smaydi, Allohning buyruqlaridan to'smaydi va Allohning qaytaruvlarini qilishlikka olib bormaydi. Demak, bu narsa ibodat bo'lmaydi va shirk ham bo'lmaydi. Allohu a'lam.